to'g'ri. U so'zida turgan erkak mardi. Har erkakning bordur tillo davri. U so'zida turgan erkak mardi. Panalarda g'iybat qilgan kammi? Biz birovga hasad qilganimiz yo'q. Yashayapmiz shukur, o'lganimiz yo'q. Bo'ri desa yuzini ochar shoqollar. Obro' kelsa ras o'zini yo'qotar. Bo'ri desa yuzini ochar shoqollar. Obro' kelsa ras o'zini yo'qotar. Yerda yuring, ey, ishlaringiz besh bo'lar. Biz birovga hasad qilganimiz yo'q. Yashayapmiz shukur, o'lganimiz yo'q. Ey, biz birovga hasad qilgan.